Dostlar, mana Lada Largus'lardan 2017 yıl, 2 kuruk yürgen, lakin motor bulmayan, halde ideal. Umman kraskası yok, çok korangda. Görüyorsunuzlar, kalpaklardayken dostlar. Hop, balonlar yan paçtı. Halde yengedik. Hop, tanırıfka lakalıngan, üstlerden var bunlar. Sof Savdo internet magazinimiz. Semirtirish uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va jenshin mahsulotini xarid qilasiz va bir oyda 7-10 kilogrammgacha tabiiy holatda vest olishingiz mumkin. Minoxidil mahsuloti apparatlar bilan birgalikda xarid qilsangiz 2 oyda soqolingiz 0 dan 50-60%gacha chiqarib beradi. Meda qurtidan 100% xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendax mahsulotlari xassasiyatini davolab va jinsiy zaiflikdan ozod bo'lish uchun asalni pastalari bor. Semizlikdan qiynaladigan insonlar uchun Chorni Pantera turli xildagi husnbuzar, yuzdagi ugri, ajin, sepkillarni ketkizish uchun, bo'y o'stirish uchun Izomax mahsuloti bu sizga eng effektiv mahsulotlardan biridir. Ular bilan turibdi chiroyli holatda. Xo'p, oyna ko'tarib yopilishlari prostoy, bu yerda chexolpollik. Ko'rishingiz mumkin, 2 kuruk probek, magnitofonchalari turibdi. Salon holatlari kuratni holatda turibdi, moyka qilingan. Chol bo'lsin 5 ming. 11 deyapsa. Nima uchun? Bu yerda. Bu yerda. Holati tiniq lekin, to'g'risi. Buni saydi. Hop. Bagajlar, bu yerda zapas ketyaptimi? Ko'rishingiz mumkin. Sumkalar bo'lmaganmi aka? Sumka. Ha, bo'ldi, eslatdim. Bez xarajatami o'shini hozir aka? Bez xarajat qo'shimmi? Nech pul deyapsizlar? 11 ga beramiz aka. 11 ming dollar. Ha. Yo'q, shu beramizmi? Yo'q, oxir taqilgan. Taqilgani shu. Undan kami yo'qmi? Yo'q. 10.5 ni naqdiga bo'lsa. Gaplashib ko'ramiz. Gaplashib ko'ramiz, ha? Variantlarchi? Variant. Yo'q, faqat naqd. Qayerdansiz? Oqdaryodan. Oqdaryodan, Samarqand shahar, to'g'ri? Samarqand. Bu yerda Oqdaryo. Oqdaryo tumani, juda yaxshi. Telefon nomeringiz? 99lik. 99lik 377. 377 44 67. 44 67. Raqamlarga uzatib qo'yasizlar, do'stlar. Biz davom etamiz. Lada Largus'lardan ko'rsatamiz. 2016 yil. 1.6 Renault motorli ekan, holatlarni ko'rishingiz mumkin. Bu kraskasi qanaqa deyiladi? Kraskasi qanaqa deyiladi? Kraskasi to'zib, benzin bak qarashsan, 20 sm kraskasi. Xullas toza, o'zgina ketdan suv bilan deyishadi. Ishlar, steklar, podyemniklar, prostoy. Chiqib ko'p yurmagan mashin. Moyka chechiroyli qilingan mashin. Aka, bengi bo'lib, mana shu yerda bir qarashga ko'chasi. Shu yerda. Qolgan joylarda yo'q hech kim. Kelib, ko'rib orasida. Neç pul deyapsiz aka bunu? 11.300 kami bu. 11.300. Qancha oxiri biz aka mana shu aka to'ri. Beramiz 11.000 beramiz 2. 11.000. Naqd bo'lsa kelishamiz ha yana 11.000 dan. Sal o'tib ham beramiz. O'tib ham beramiz yaxshi. 91lik 528 44 kuruch nomeri. 91lik 528 44 44 44 kuruch raqamiga murojaat qilasizlar. Samarqand shahar aka. Volkswagen Caddy Moshin 2022 yil 38 ming dollar so'rashyapti. Moshincha ko'raverasizlar. Ferrari. Bilmaysiz do'stlar. Xo'p, 17 lik balonlar, yolka balonlar bo'lgan ekan. Holati yaxshi, o'rtacha holatda turibdi. Chiqmadi moshinchalar. Chisti soqqoni qiladigan odamlar uchun-da 57919 probek Tesla monitorlar. Holati chiroyli holatda. Tavola qaraydi.
Sijenkalari mana shunaqa ko'tarilar ekan. Oldi orqada 2 volt ignalari. Bu yerda bakal qo'yadigan joyim bor ekan. Bu motoru qanaqa? Volkswagen. Volkswagen. Yo'q, nechilik demoqchi? 1.6. 1.6lik-a. Buni nech pulga beramiz aka, oxiri taqalgani? 18 ming deyshdi. Qancha tushib beramiz? 17 ming deb beramiz. 17 ming taqalganimi yoki tushib beramiz? Oxiri shu. Variantlar bo'ladimi? Tartib-martib qilsa bo'ladi. Kreditcha chiqadimi? Yo'q, kredit chiqmasa kerak. Chiqmasa kerak. Chiqadi, tumal bo'lib ketadi. Tumal bo'lib ketadi. Gap yo'q. Telefon nomingizni aytib o'ring. 91lik. 91lik. 528 44 43 raqamlarga murojaat qilasizlar. Xullas, kelishsa bo'ladi do'stlar, qo'shimcha. Chiroyli holatda.